Bugün 15 iyul 2022 yıl Sağlam Turmuş Klinikası'ya miya çataksiyası boyunca kelgan bemorlarımızı özgarışlar haqida özlerinden soruyoruz. Assalomu alaykum aka, bizi qayerdan eshitib keldiniz? Va alaykum assalom, ijtimoiy tarmoqlardan eshitib kelganmiz. Kelishni boshlaganimizga 2 yil bo'ldi. Oldin suturga berardi, hozir 1 yildan boshqa suturgisi yo'q. 6 oy bo'ldi yurishni boshlaganiga. O'zgarishlari yaxshi. Hozir sudurga bermaydi. Sudurga bermaydi. Ha, bolajonimiz yurgizib ko'rsa, oldin yurmasdi-ka, mana hozir yurishlarini ko'rsatamiz. Bitta yurib bering-chi o'g'lim qani. Yuring bu yoqqa yuring. Chiroq qo'ling shu. Bo'ldi, o'tirib olaring endi. O'tirib oling endi mana yerga. Bizgacha qayerlarda davolangansizlar? Bundan oldin 2 yoshda boshlangan, ortiqcha foydasi sezilmagan. Hozir shu klinikaga kelganimizdan beri o'zgarish yaxshi. İlohim Alloh shifo bersin. Bundan ham yaxshi natijalarga erishinglar. Hop, sog' bo'linglar.